Hududlarda yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va qoida buzarliklarga qarshi kurashish mahallaboy ishlash tizimi samaradorligini oshirish to'g'risida hamda avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini kamaytirish bo'yicha ishlar samaradorligini oshirish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosarining farmoyishlari ijrosi yuzasidan Jizzax viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasida yig'ilish bo'lib o'tdi. Mazkur yig'ilishda yo'l transport hodisalarini kamaytirish, yo'l infratuzilmasini takomillashtirish, yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish hamda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va qoida buzarliklarga qarshi kurashishning mahallaboy tizimi samaradorligini oshirish, yo'l patrul xizmati xodimlarining hududdagi kriminogen vaziyat, transport vositalari soni, aholi soni, avtomobil yo'llarining uzunligi, transport vositalarining oqimi, ijtimoiy obyektlar sonidan kelib chiqib xizmat faoliyatini tashkil etish, sodir etilgan yo'l transport hodisalari va qoida buzarliklarini mahallalarda muhokama qilish borasida so'z yuritilib, mas'ullarga tegishli ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini kamaytirish bo'yicha -15 dasturi va unda belgilangan vazifalar, haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish tizimiga innovatsion pedagogik texnologiyalardan joriy qilgan holda o'quv jarayonini sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish, yo'l harakati qoidalari asoslarini bolalikdan singdirishni yo'lga qo'yish, ushbu amaliyotni maktabgacha ta'lim tashkilotlari va umumta'lim maktablarida joriy etish hamda targ'ibot ishlari samaradorligini oshirish, yo'l harakatini tashkil etishni to'liq raqamlashtirish, ilg'or axborot kommunikatsion texnologiyalarini joriy qilgan holda yangi boshqaruv va nazorat tizimlarini tatbiq etish borasida so'z yuritilib, xodimlarga tegishli topshiriq va ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, tadbir davomida Ichki ishlar vazirining buyrug'iga asosan yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlarining 2 nafariga leytenant maxsus unvonlari topshirildi.